Sovet davrida bizning bobolarimiz haqiqatan quloq bo'ldi. Mana mustaqillik bo'lgandan keyin men quloq bo'ldim. Bobolarimizni ham hamma narsasini tartib olganda surgun qilib, keyin haligi surguni bitgani qamalib surgun bo'lgandan keyin qaytib kelgandan keyin 190 kilometrga silka qilishgan. Shuning uchun xorijga bormasdan ular Chinozda qolib ketishgan ular u kishilar. Bu mana mustaqillik bo'lgandan keyin biz quloq bo'ldik. Ikkinchi, uchinchi sinfda edim. O'sha vaqtda haligi otamiz o'ldi deb yig'lashdida muallimimiz, o'qituvchi endi ustoz. Keyin otangiz o'lgan bo'lsa nimaga keldingiz ishga desam, otam emas Stalin desa, o'lsa o'lar desa meni bir shapalab urgan. Извините, почем снимать? Мне нравится, что вы на мотоцикле ездите, очень красиво, поэтому. Физическое задержание. Вот так, рот так, ноги так, и все, и морду. Бах, бах, вот вам и добровольное. Вот и все. Вот, смотрите, вот они мне зуб вышибли. Аня, это дело рук СН2. Я говорю, куда меня офицером дали? На тот свет. Так он был. Вот он зуб вышибленный. Вот они не выбили сразу. Мордовали. Я думаю, как? Да прекратиться, уже плыл. Здоровый парень, как двуспальная кровать. Мне кулаком одномил. Бах! Но хорошо, что не держал за волосы и вот так делал, а вот так просто. Голова, чтобы так металась. Приказал уничтожить тебя, так что не изучи. У меня книга называется «Прощай, Джаслик». Это самое такое место Джаслик. В переводе называется «Молодость». Вот он оправдал свое это название тем, что эта тюрьма самая страшная тюрьма в Узбекистане. Не только в Узбекистане, можно сказать, во всем бывшем Советском Союзе. Такие пытки там, это невозможно просто словами рассказывать. Вот это. Там очень многие политзаключенные, верующие люди. Я слышал, больше 80 человек там от пыток погибли. Убили их, в буквальном смысле сказать, убили. Ну вот я там побывал 2 месяца, около 2 месяца. Там каждый день считается, можно сказать, даже год можно сравнить. Ну, сейчас говорят, легче, но все равно это ужасная эта зона. Те, кто был там в Джаслике, говорят, лучше бы нас сажали в Гуантанамо или Абу-Грейб, там в Ираке, которые тоже ходили слухи. Гуантанамо, говорят, лучше условия, чем в Джаслике. Меня в 1999 году, 17 марта, по возвращению с автошколы, где я учился, на права сдавал, на водительские права. По возвращению с этой автошколы мне внезапно совместно с украинскими оперативными работниками, наши сотрудники, прямо в средь бела дня меня арестовали. Сначала на голову надели какой-то там
голову завернули какой-то тканью, а потом меня самого руку закручивали, на пол уложили, надели наручники, подняли, как дрова загрузили в УАЗик, на который меня привезли в Днепровский район, в районный УВД, где оформили меня как задержанный. Потом перевели, забрали в неизвестное направление, где, я не знаю, официально нам не объяснили, что за СИЗО это. Это, наверное, какой-то окраина Киева. И там 3 дня нас задержали, потом через 3 дня, опять-таки, в неофициальном порядке меня и Бигджанова Мухаммеда, еще 2 Диорова Кабула, еще одного парня, который не знаком мне, надели на голову маски и в неофициальном порядке там посадили в самолет, чартерным рейсом, мне кажется, забрали в Ташкент. O'qituvchi rahbari Tolib Yoqubovga nisbatan o'sha ayblovlarda men tomonimdan ko'tarilishligini xohlab juda ko'p bosimlar bo'ldi, ruhiy, jismoniy qattiq qiynoqlar. Undan tashqari shu ichki ishlar xodimi, terrorizmga qarshi kurash bo'limining boshlig'i, Sirdaryo viloyat bo'limining boshlig'i Musa Rajab juda qattiq jismoniy, ruhiy qiynoqlarni qo'llagandan keyin ham ular aytgandek holatni yozib bermadim. Menga shu aytmoqchi bo'lgan gaplarimni, ular ayttirmoqchi bo'lgan gaplarni aytmaganimdan keyin ular menga ochiq oydin aytdi, seni joying Jasliqda seni yo'q qilaman. İki yıl sizni ketingizdan ovora bo'ldik, sizni iylantirish uchun deyapti. Tushunyapsizmi? Men aytaman, sen kimsan o'zing meni ketimdan yuradigan? Nima uchun yurasan meni ketimdan? Shu janjallashib turib tushuntirish xati yozyapman-da haliga, rad etish haqida. Yozyapman bir mahal, shundoq qaynoq suv borsa, shundan keyin orqam shundoq butkul kuyib tushdi. Orqa tomonim mashitdan boshlab pastgacha. Shu holatda ham turma qabul qildi. O'sha general Bobaniyazov bilan Naum Fuzi kelgan Esenbani boshlab. O'rnan naryoqda turib qarab turishdi. Ana doktorlar hospitalga olib ketamiz desam ruxsat berishmadi. Вы знаете, там основной принцип отношения ко мне был простой. Как в песенке у антисемита Владимира Семеновича Высоцкого. А вдруг мне за это чего-нибудь будет? Еще вообще не существует. Вообще никаких болезней там не существует. Это были так называемые испытуемые. Когда вот этот Паша, маляр, попросил таблетку анальгина у старшей медсестры Турсумбаевой, она сказала: Павел, вы меня извините, завтра придет заведующий отделением, только с ее согласованием мы имеем право. У нас лекарств не дают никаких. Вы испытуемые. Чтобы картина, экспертиза не затушевалась. Вы представьте себе, он транквилизатор выпьет, и в этот момент какое-то у него состояние не то будет. Во время совершения преступления какой был? Чтобы чисто все, кларизм был. Она говорит: вы понимаете, где вы находитесь? На меня так пристально смотрит. Такая огромная лягай баба называется это, 1,83 м. Здоровенная рыжая женщина, таджичка, тоже русская школа, как мы с вами. И она говорит: вы понимаете, где вы находитесь? Дерзкий виттенбергский монах, откажись от своей ереси, иначе мы отключим тебя от матери нашей святой церкви. Keyin yana boshqa ufrajinlar bor. Har xilda. Keyin mana bundaqa bo'ladi.
Mana. Endi u qiyinchiliklarni boshqa eslashga ham nimam yo'q meni shaxsiy o'zimni. U qiyinchiliklarni o'zimiz boshimizdan o'tgan qiyinchiliklarni hech kim boshiga solmasin. Mana hech kimga даже dushmanimga ham ravo ko'rmaydi. Biz ko'rgan azobni hech kim ko'rmasin. Меня и Бекжана Мухаммеда привезли в МВД, в здание МВД, и сразу же начали допрашивать в кабинете, в подвале, где нам сначала ничего не предъявили. Когда я потребовал адвоката, никакого адвоката. Я сразу понял с их грубых обращений, что никакие права на адвоката мы не имеем. Поэтому и сразу же ни с того ни с сего начали избить. И такое избиение продолжалось в течение 15 дней, чтобы добиться с меня подписи на участие в террористических событиях в Ташкенте, чего им не удалось. Я ни на что не подписывал об участии, потому что я никакого отношения к этим событиям не имел. Потом начали предъявлять другие обвинения. Там, мол, я сотрудничая с радиостанцией «Свобода», я систематически оклеветал руководство Узбекистана, оклеветал, я их оскорблял в своих статьях. И постоянно, мол, я выступал со статьями, порочащими честь и достоинство руководства республики и лично президента. В течение 15 дней надо мной издевались, избивали. В основном били меня под пяткой с резиновыми дубинками. Практически спать не давали. Я за сутки даже не мог спать даже не больше 4 часов. И для допроса не выбирали законное время. И днем, и ночью, в любое время, когда они захотят, могли вызвать и допрашивать, и жестоко избивать. Вот такие избиения продолжались в течение 15 дней. Через 15 дней только нас перевели в Таштюрму, Сиадин, где до суда в течение 5 месяцев нас держали в подвале, в сырых камерах. Jasliqqa etap qo'yardi. O'sha yerda bo'ldi qiyin. Haqiqatda 3 ta lahmash deymizmi, gad deymiz turmani tilida. O'sha 3 tasi 3 statyasi 97 shu Xudoni bergan kuni jismoniy qiynov tepkilarda. Faqat shu qovurg'alarimga mana shu anaqa joyga urardi. Xumordan chiqquncha qiynashardi. Hattoki o'sha 2 oydan keyin u yoqdan etap qilib 49 ga olib kelishdi Shayxalda. O'sha kelgan paytimda ham qiynalib nafas olardim. Qovurg'alarim shunday ezilib ketgan edi. Boshimga urardi, ko'kragimga tepkilardi, mana shunaqa edi. Попав в зону, с первого, как мы вошли, я уже видел как бы ужасающую картину унижения человека. Это у них называется ломка. Ломка. Это просто заставляют там руку засунуть. Сначала били по заднице, по ногам или с задней стороны ноги. Кому сколько. Например, меня, как взрослого человека в годах, наверное, чуть слабее, чем другие. Но если 3 раза по ягодице дают этой дубинкой, даже чуть легче бьют, и то я 4-5 дней еле ходил от стыда.
Вот от стыда. Стыд было больше от того, не от боли, не от того, что нас унижают. Это от того, что происходит в нашей стране. Я же сказал, я же учитель русской литературы, на лучших традициях литературы, вообще в русской и мировой воспитан. И вот это удивило меня. Но я молчал. Почему? Потому что, чтобы видеть все это до конца, видеть. Вот. Это очень ужасно было. У них специальные есть ребята, которые числятся в военной службе, бившие. Не все они берут ответственность на себя, но по очереди. Например, я не знаю, в месяц один раз те бьют. В следующий месяц поступление же бывает, в каждую неделю обычно 10, 15, 20 приходит. И они поменяются. Вот. А когда уже ты в зоне ходишь, в чем-то ты провинился, вызывают их, куда-то ведет, или при всех говорит, давай ему этот подарок. Вот. И он при всех бьет ребят дубинкой. Удивились гости, почему вы не пустили? Вот нас, когда террористов судили, пустили отсюда, а здесь не пустите. Потому что тот там террористический суд, а это политический. Политический суд это не разрешается пускать. Вот сами себя разоблачили. Действительно суд был политическим. Государственный обвинитель, прокурор, звание полковника, фамилию не помню сейчас. Он нам предъявил обвинение о том, что, мол, мы демократы, мол, мы требуем демократию тогда, когда народ еще не готов. Сознание народа не готово к демократии. Вот такое официальное обвинение было. Когда мы первый день прибыли туда этапом, 82 человека в одном вагоне. Когда мы спускались из машин, нас спускали, там через коридор все прошли. Вот когда мы перед входом в камеру, нам сказали, вот вы приехали, все, у вас последняя станция, больше некуда. Отсюда вас на деревянные, на металлические гробы, и мы вас посылаем, где вы родились, где вас похоронят. Все, вот это ваша последняя станция, говорит. Вы никогда не будете говорить «прощай, Джаслик», и не освободитесь отсюда. Вот как раз через 2 месяца я там был. Вот. С помощью Бога меня оттуда этапировали обратно в Ташкент. 2007, 2008, 2010dan keyin butunlay quturdi. Mana o'sha koloniyalarni oladigan bo'lsak, mana 29-koloniyada yo bo'lmasa 48-koloniyada bo'lgan voqealarni balki eshitgandirsizlar. Asfaltlarning qonini kunlab yuvishgan. O'sha mahkumlarning qonidan asfalt to'lgan. O'sha hibsxonalarda SMB olib boradimi, tergovni, prokuratura olib boradimi, o'zini haligi maxsus yollanmalari kirib, odamlarni qancha kaltaklashlari, yo zonani izolyatorlarida qancha haligi tahqirlash, kaltaklashlarning orqasidan. Sangortda o'zida mana etap keladi. Etap qabul qilinadigan joyda bir ikkita yoqmaganlar u yoqdan aytib borishadi, sal tarbiyalab bergin deb. Arzimagan narsadan bahona topishadi, unaqa stulga boylashadi, chandib. Keyin agar odam bolasi chidar ekanda, itti o'shnaqa ursa o'lib qolardi deydi. Rosa urishadi. Yo bo'lmasa sovuqda kasalman desa, dardingni vrachga chiqqaningda aytasan. Men palashman deb ochiq aytishardi. Buning ichida mahkumi ham bor, xodimi ham bor. Ustidan sovuq suv quyadi. Kasal odam, u davolanaman deb kelgan odam. Mana men o'zim kasalman deb, meni bu yoqdan ruxsat bo'lsa jo'natilardi. Kelsam ko'pincha o'sha
leshebniy korpusga chiqarmasdan boshlanishiga 1 hafta, 3 kun, 4 kun karantin qilib izolyatorda ushlashadi. Chiqqanimdan keyin ham yozadi dori-darmon. Olib ulgurmayman, shart etib birinchi etapga qo'yadi, jo'natib yuboradi. Demak, qiyno bo'lgan o'sha paytlarda shu avjiga chiqqan paytlari bo'lganda qancha bolalar o'lib ketdi. Kasallikning orqasidan o'lgani yo'q. Mana shu qiynolarning orqasidan o'ldi. Kaltaklarning orqasidan o'ldi. Mana yo'q joydan bahona topadi, tovonni tagiga urish o'tkazadi, mana shu tizzasidan bosib turadi, keyin hali dubinka deymiz, gavron bilan uradi. Bu o'sha paytda bilinmasligi mumkin. Bu zarbi birinchi galda masalan erkak kishini bepushtlikka olib boradi bu narsa. Birinchi galda. Endi mana bu umurtqa pog'onasini dumg'aza bilan boshlangan joyiga uriladi. Bu ham yomonlik bilan tugaydi. Ko'tarib tashiydi, ma'lum vaqt o'tgandan keyin o'pka tushadi, tamom ketdi degani bu. O'pkada asab tolalari yo'q. Og'riq bilinmaydi o'pkada. Ana sekin ta'sir bo'lib keyin nimadan bo'ldi? Hech kim buni isbot qila olmaydi. Ochiq aytilardi bir xilaliga o'sha xodimlar shu darajaga borishgan ediki, san narxing 400 so'm. O'sha 400 so'mga ham standart qog'oz olaman, san ustingdan o'lib qolganingni akt qilish uchun. Eng dahshati mana nechtasi chiqib gapirdi, buni isbot talab qilmaydigan haqiqat, tepasida vrach turadi. Hali usmerительный rubashkalar taqiqlangan, lekin protivogazlar taqiqlangan, kiydiradi bu narsani, protivogazli betdan siqib qo'yadi, usmerительный rubashka kiyg'izib, sovuq suv sepib turadi, tepasida vrach turadi. Hali dubinka bilan urayotganda ham vrach qarab turadi. Когда экспертиза вот эта убедилась, что меня будут держать, они сами расстрелять, они решили на свой страх и риск мне давать жить, дышать. Это специзолятор управления внутренних дел. Каждую ночь приходят по 2 проверки. Проверка, бегут. Переполох начинается среди ночи. Мария подошла к двери, там она крикнула: «Джамшит!» Я говорю: «Мария, я слышу». А этот мент подошел и прямо как в лицо мне вот так. У меня открытое окно было. Там, вы знаете, рамы обычно нормально вот так, но впереди решетки стоят. Он вот так, как перед моим лицом. Ну, мент, он и в Африке мент, и в Средней Азии мент. Тварь безжалостная, бефарасот хайвун, так что с них спроса быть не может. Тогда они сообразили, что если они так будут меня вымаривать, они труп получат. Они решили сделать так. Соломоново решение приняли. Что вот так, чтобы и нам было, с нас спрос не был, чтобы он живой был и невредимый. Даже вот я говорю, раньше я не сделал. 8 лет назад я попросил, вот так и так, давайте я буду в свое удовольствие писать. С моему удивлению, каждый день по 50 листов бумаги, ученическая ручка, 3-4 пасты на неделю. Пиши, сколько хочешь, никто в мои дела не вмешивается. Никакой цензуры. Более того, главврач приходил, спрашивал, интересовался, говорит: мне напечатайте отдельно, я буду читать. Что-то ему нравилось из моих. Там я несколько книг написал. Jasliqda shu darajada og'ir qiynoqlarni boshdan kechirdim. 2006-yilda shu Jasliqqa borgan bo'lsam, odatda 14 kunlik karantin men uchun 35 kun davom etdi. 2008-yilda oxiriga qadar menga nisbatan hozir to'g'risi eslay olmayman, chunki 5 marta, 6 marta yo 10 marta bo'lsa, odam eslab qolishi mumkin. Menda shu darajada ko'p bo'ldiki, tinimsiz izolyatorda kunim o'tdi. 2 yildan ortiq vaqt tinimsiz izolyatorda. İzolyatorlarda qiynoq o'ta qat'iy rejim, o'tirish imkoniyati yo'q xonada. Kechqurunlari qo'lga narushnik osib qo'yadi, ikkala qo'lga narushnik osib, karavotga bog'lab qo'yiladi. Kechqurun shunaqa kunlar bo'ldi, sovuq, tashqari 40 gradusdan yuqori darajadagi sovuq, ataplenalar yaxshi ishlamaydi. Xonaning ichida og'izdan chiqqan nafas tuman bo'lib ketadi. Shunaqangi bir og'ir sharoitlarda ertalabgacha hatto uyqu bo'lmagan kunlar bo'ldi. Shunaqangi ko'rpalar namiqib ketgan. Juda bir og'ir sharoitda, eng qizig'i o'sha ko'rpa ustimdan tushib ketsa, qo'lda iloji yo'q ko'rpani tortib olishga.
shu ustimdan ko'rpa tushib ketmasin deb ertalabgacha uxlamagan paytlarim bo'lgan. Kuni bilan har qalay yurib bo'lsa ham yoki ozgina o'tirib uxlash imkoniyati bor, lekin agar uxlab qolganimni ko'rib qolsa, bunda ham yana qattiq jismoniy qiynoqqa solinadi. Shunaqa og'ir jarayonlar boshdan kechirdim. Shunaqangi og'ir sovuq kunlarda o'sha ataplinalar ishlamaydigan sovuqlarda yotdim shunaqangi izolyatorlarda. Umumiy o'tiradigan holatda u yerda farqi televideniya ko'rish mumkin emas izolyatorda. Keyin ko'pincha ba'zida bir kishi, ba'zida 3-4 kishi o'tiradi, lekin ichki kiyimlar to'liq yechib olinadi. Bir yupqa, ko'ylak va shimdan boshqa hech narsa qolmaydi. Hattoki turli maykalargacha yechib olinadi. Belyolar berilmaydi. Shunaqangi sovuqda 1 soat tomni tepasiga chiqib, o'sha прогулочный maydon bor, qor bosgan shunaqa sovuq 40-45 gradus sovuqda, minus 45 gradusgacha bo'lgan sovuqda 1 soatlab yuramiz. Chakish huquqi berilmaydi izolyatordagi odamga. Oyoq kiyimlardan bog'ichlar olib qo'yilgan, naskilar tortib olingan. O'shanaqangi sovuqda shunday qattiq qiynoqlar. Undan tashqari jismoniy qiynoqlar bo'lardi bu paytlar. Dubinka bilan urushlar. O'sha oyoqni tagiga shafqatsizlarcha o'sha dubinka bilan kaltaklashlar bo'lardi. Endi to'g'risi hozir bu haqda o'sha qiynoqni shu darajada og'ir sharoitki, odam ba'zida eslasa seskanib ketadigan darajada qiynoqlar qo'llangan. O'zim bevosita buni boshimdan kechirganman bunaqangi og'ir qiynoqlarni. Lekin hech qachon men bir narsani aytishim kerak, hech qachon bunaqangi qiynoqlar bo'lishiga qaramay, hamisha sizlar jinoyat qilyapsizlar, bir kun javob berasizlar. Assalomu alaykum. Prezidentimiz 2019-yil 2-avgust kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 19-son ixtisoslashtirilgan jazoni ijro etish koloniyasini tugatish to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Va albatta shu haqda suhbat uyushtirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri general-leytenant Bobojonov Po'lat Razzoqovichni studiyamizga taklif etganmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Po'lat Razzoqovich, ushbu hujjat bilan Jasliqdagi 19-son ixtisoslashtirilgan jazoni ijro etish koloniyasi tugatilmoqda va savol oddiy, ushbu tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan qarorni qabul qilishga amalda qanday hayotiy bir zarurat vujudga kelgan edi? Muhtaram prezidentimiz tomonidan imzolangan ushbu qaror mamlakatimiz siyosiy hayotida va keng dunyo jamoatchiligi oldida juda katta ahamiyatga ega qaror hisoblanadi. Avvalo men shuni aytishim kerakki, ushbu koloniya Qoraqalpog'iston Respublikasining Qo'ng'irot tumani Jasliq qo'rg'oni hududida joylashgan, xalq tilida Jasliq koloniyasi deb aytiladi. Koloniya 1999-yilda tashkil topib, bu yerda og'ir va o'ta og'ir jinoyatlar sodir qilgan va uzoq muddat ozodlikdan mahrum qilish jazosiga hukm qilingan shaxslar saqlanib kelmoqda. Bu koloniyani tugatish muhtaram prezidentimizning qarori bilan nima uchun zarur bo'lib qoldi? Bu koloniya umuman joylashishi birinchidan Nukus shahridan 300 kilometr. Qo'ng'irot tuman markazidan esa 180 kilometr uzoqlikda birinchidan. Ikkinchidan iqlimini olsak, qishda qahraton sovuq, yozda jazirama issiq. Jazoni o'tayotgan shaxslar, bularning qarindoshlari, yaqinlari kelib ketishga ham o'ta noqulay. Nima deganda siz bir tasavvur qiling, Farg'ona viloyatidan yoki Andijon viloyatidan yoki Surxondaryo viloyatidan ota-ona yoki farzandlari bilan o'sha yerda jazo o'tayotgan mahkumni ko'rish uchun kelish. Juda ko'p masofa bosib mana shu Jasliq qo'rg'oniga boriladi. Bu ham albatta mana shu ovoragarchilik, vaqt ketishi va juda ko'p mana shu sarf xarajatlarga sabab bo'lar edi. Tumanimiz fermer xo'jaliklari bu yil 2530 gektar yerga qoldi. Shu bog'larimizni asosiy qismini sentabr oyida ekib sug'orib. Сколько раз я видел, ужасно били, притом совершенно невиновного человека. Я много стал свидетелем в первые месяцы вообще. В любые 5-6 минут, если прислушаться, откуда-то стон приходило. Откуда-то. Или в зоне, где работают осужденные, или где-то в бараках. Это было почти норма. Вот ужасно было. А те 3 момента, когда я сам стал свидетелем, что невиновного человека. Первый раз, это в нашем отряде один человек в годах, ему было 55 лет,
когда завхоз требовал ходить строевым шагом строго, тот всего лишь сказал, ну, люди в годах же не могут так ходить, как молодые. И за это он это отряднику сказал, и отрядник приехал, его настолько пинал. Я не смотрел, правда, потому что смотреть это очень больно. И когда смотришь, уже я думал, уже я встаю, наверное, моя натура такая, я уже молчать не могу тогда. А то было, когда уже я не готов был к этому. Я все хотел наблюдать, что это такое и дальше, до какой ямы все это опустилось. Я не понимал, это было первоначальное время. Вот. И через 2-3 дня, ну, за день до этого я передачу получал, взял пол лепешки, к тому человеку подошел в бараке, я говорю, вот передача, это запрещено внутренними порядками. Но я как бы в знак понимания ему дал. Я с ним вообще почти не общался, он был отдаленный, койке лежал, но сострадание, чтобы дать знать, ему вот принес, он понял, я думаю, это. И в бане видел, я просто смотрел, видел такие синяки, все. Потом я ему слова утешения сказал, нет, Бог судья, говорит, Бог судья. Вот. А второй раз мы в строю приходим, это диета, отдельный строй. Вот, 2 офицера о чем-то сказали, и одного не из команды диеты, а который проходит, на него что-то сказали, а из диеты один русскоязычный говорит, ну, жаргоном осужденных, вот, одно слово жаргонное такое. А те офицеры подумали, что этот заключенный про них говорит. И его вызвали, и настолько вдвоем пинали, ужасно было. Я, правда, раза 2 смотрел. Настолько ужасно, совершенно невиновный человек. Потом, перед выходом, где-то месяца 3, наверное, мы выходим из столовой, стоим, одного пинает. Вот там 6 офицеров находились, 5 сидят, 1 пинает. Это был старший офицер. А я плохо вижу, кого пинает, за что пинает. Но все равно, каким бы он виноватым ни был, это уже унижение человеческого достоинства. Это уголовная статья за это. Вот. Я все надеялся, что те 5 офицеров, которые сидят там, хоть один-нибудь заступится, потому что он переборщил слишком азартно пинал. Вот. На душе было настолько тяжело, я же вижу, перед нами все это происходит, где-то метров 10, не больше, или 8. Потом уже второй подходит, осужденный, и его начинает уже бить. Я вышел из строя, подошел, и где-то в 3 шагах я не остановился, я хотел подойти еще, но он перестал говорить, ты салубуа кеторин, салубуа, ну салубуа, иди, сказал. А я сказал, переборщили, товарищ майор. Вот. После я с ним раза 2 на эту тему сказал. Он человек тоже где-то лет 15 служивший в этой системе. Я говорю, почему я к вам подошел? Ну мы, все офицеры со мной, я скажу, очень как бы с пониманием разговаривали. Никто меня не грубил за все это время. Это говорит тоже как бы нелепо получается. Не могут не поверить. Но там же сотни осужденных все же видели, все это видят. Есть сотни свидетелей. Никто никогда мне не грубил. Вот. Понимая, что я зря сижу. Они хотели чем-то облегчить мое положение, но до этого уровня у них не хватило мужества, я в этом их не обвиняю, вот, я все-таки понимаю. Но я с этим офицером разговариваю, старший офицер, вот вы поняли, вы как отнеслись к этому? Я говорю, как вы вышли из строя, Салибова? Я понял уже, говорю, и сразу перестал говорить. А вот и я подошел, потому что я раньше 2 раза видел, и я промолчал. Вот это я не могу забыть и простить себя. И на сей раз я не знаю. Оказывается, один из нашего, первый, которого лежа пинали, был из нашего отряда и тоже был совершенно невиновный, 2 это.
Они на этом стояли, дежурный, где пропускают рабочих в зону. Один офицер одного осужденного туда провел с собой, сопровождение. Этот карточку не давал, одного человека нету. И вот их обвиняют в том, что он карточку одного человека то ли спрятал, то ли что вообще-то. И этот офицер говорит: да, я Салибаба, я понял. Я говорю, это я не считаю каким-то героизмом со своей стороны или каким-то то. Просто это мой долг был. И долг был перед вами, говорю, чтобы вы поняли никчемность этого. Абсолютная никчемность. И он очень искренне со мной где-то минут 25 разговаривал, один на один в его рабочем месте. Til bilan tushuntirib bo'lmaydi, qiyno deb gapiramiz, lekin o'sha qiyno qanaqa bo'ladi? Qiyno deganda ko'pchilik faqat kaltaklagan tushunadi. Yo'q. Bu kaltaklaganni jarohati bitib ketishi mumkin. Lekin shunaqa bir qiynolar borki, uni jarohati bitmaydiganda. Qayerga borsangiz orqangizdan nazorat qilib yurishi, boshqa qilishi. Masalan, bizga o'xshaganlar yonimizga bir nazorat qilib yurishga bironta odam qo'yib qo'ymasdi. Diniy statiya bilan qamalganlarni ko'rardim. Sangorda bittasiga bittadan nazorat qilib yuradigan haligi uголовный statiya qo'yib qo'yadi. 36-koloniyada 10 ta 20 tasiga 2 ta 3 ta uголовныйni qo'yib qo'yadi. Bittasi hojatga boraman desa ham hammasini gala qilib olib boradi. Qolgani dovolga o'girilib turadi, narigisi hojat qilib bo'lguncha. Keyin mana tuberkulozning zona, kasallar. Lekin zonaning ichida xajdeniya shunchaki mumkin emas. Faqat qo'li orqada boshini egib begon bilan yurish kerak. Majbur qilishadi, saf qo'yib, stroyovoy shak spesni. Menga nimaga aytmaysan, nimaga stroy yurmaysan, qanaqa yozib qo'yibdi? Mana agar rostdan ham qonunda belgilangan bo'lsa, nima uchun komissiyalar kelganda yettirtirmaysanlar deyman-da. O'sha papeterka yuradimi, patroyka yuradimi, saf bilan, tartib bilan yurish kerak. Shu ichki qoidada bor bu narsa. Lekin stroyovoy shak yurish shart. Yana qo'shiq aytib yurish shart. Bu hech qayerda ko'rsatilmagan. Bu mumkin emas. Ana endi kiyim-kechak bilan o'zi ta'minlanmaydi bular. Ko'p koloniyalar, masalan 49 ta'minlanmasdi. Oziq-ovqat bilan to'liq ta'minlanmaydi. Ichimlik suv deyarli yo'q hisob. Mana datav sho'rlab ketgan edi suv. Mana shu o'sha sho'rlarini nimasidan, sho'r suv ichganimizning oqibatidan tishimni mana davolatganimda ildiziga halik kanalni ocha olmayapti tish doktori. Tosh bo'lib qotib ketgan, badanda tuz bo'lib ketgan. Yana sho'r suv deymiz, u tuzli bo'lishi kerak. Lekin berayotgan suvni sho'r ham deb bo'lmaydi. Qanaqadir ustida neftmi, gazmi, nimadir bor, ichishga majburmiz. Choy qilsangiz loyiqa bo'lib ketadi. Bu qiyno bo'lmay nimadir? Yo bo'lmasam o'sha ro'za paytlari asosan. Ana militsiya ham o'zbek, musulmon demayman mayli, o'zbek. Qalbida balki musulmondir. Men bu mahkumam musulmon. Lekin men namoz o'qishini boshqasini cheklaganini qo'yavering, bu asli qonunda mumkin yakka tartibda e'tiqod qilish, ibodatlar qilish. Hatto ro'za paytida kechqurun 2 dan keyin hojatga chiqarmaydi. Soat 2 dan keyin. Janjallashib ketardim men. O't qissa qo'lli yuvgani qo'ymaydi. Lekin gigiyenani talab qiladi o'zicha. Mana bu qiyno bo'lmaydi nimani? Bundan ortiq odamni bir tahqirlash, qiynash mumkinmi? Bu g'ayri insoniy munosabat. Shafqatsiz muomaladan boshqa narsa emas. Bu deydigan bo'lsa, menga qara.
Bitta jon qolgan. Qo'lingdan keladimi? Olaman degan, tashamasam nima desin? Yo, sizga kim unaqa deyapti? Bo'lmasa boshimni qotirmalari, asabimga tegavermadi. Salla meni kamroq ko'rsang, men xursandman. Men sallani kamroq ko'rsam, salla xursand bo'lasan. Yetardim-da. Shu iloji boricha bular ham hali tushungani men bilan gaplashmaslikka harakat qilardi. Men bilan A'zam Turg'unovga o'xshaganlar bilan. Endi komissiya degan narsa bor, keladi. Prokuraturadan keladi, yo ombudsmandan keladi, yo mana shunaqa bir e'tiborli joylardan keladi. Shunaqalar kelib mahkumlar bilan yig'in o'tkazadigan bo'lsam, bizga o'xshaganlarni umuman yaqinlashtirishmasin. Bu xatni men Svidaniyaga olib kirishda yashirib olib kirganman. Ya'ni oyoq kiyimimni tagiga, patak tagiga qo'yib, shu buklab, salafan bilan o'rab, ustidan mix bilan qoqib olib chiqib, bularga berib yuborishda uydan kelgan shamponni ichiga salafanga o'rab, shamponni ichiga solib yo'natganman. Shunaqa o'ta ehtiyotkorligimni. Agar bu bilan qo'lga tushgan, juda og'ir oqibatga olib keladi. Endi o'sha paytda mana juda bu yerda qanaqa qiynoqlar bo'lgan bo'lsa, mana shunda o'sha paytdagi holatlar yozilgan hammasi. Mana shunaqa xatlar orqali, chunki bunga aytib berganim bilan esida qolmasligi mumkin. Buni xalqaro tashkilotlar bilan bu yerdagi qiynoqlarni bilish uchun mana shunaqangi qog'ozlarga, ya'ni tualetning bo'lmagan oddiy qog'oz har biri o'lcham bilan bironta qog'ozni uyga xat yozsangiz, biron bir burchagidan yirtib ola olmaysiz o'zingiz. O'shaning uchun tualetning bo'lmagani sirtidagi qog'ozga olib, yozib, yashirincha olib chiqqanman buni. Самое печальное событие в моей арестантской жизни – это когда за моей спиной организовали развод с моей женой. В сентябре 2009-го жена приехала с Америки, она приехала в зону, в колонии с матерью повидаться со мной. И тогда их принял тот же заместитель начальника Хамроев Камол. Их принял, и он начал им объяснять, что, мол, я не справился, не стал на путь исправления. Когда они говорили, что я же там нерелигиозный экстремист, он сказал, да, может быть, тогда не был, он тогда до суда, может быть, он не был, говорили они, религиозным экстремистом, но сейчас уже он окончательно стал. Он очень в близких отношениях, мол, я с этими представителями религиозных организаций, осужденными. И я уже начал там молиться, стал настоящим фундаменталистом. В общем, не совсем скоро светится мое освобождение. То есть не надейтесь его освобождения. Вот так они, вот таким путем их, как говорится, сделали так, что моя жена, потеряв всю надежду на мое освобождение, пошла на развод, подала на развод. Еще хуже, еще бесчеловечнее стала их другая акция, когда жена подала на гражданский суд на развод. Я потребовал, чтобы жена сама пришла ко мне. А после сложившееся мнение обо мне, вот это ложное мнение, заставляло ее не прийти ко мне. А тогда пришел ко мне, со мной побеседовал сам гражданский суд. И представьте себе, к нему вывели не меня, а другого специально подготовленного осужденного по имени Умид. Это я потом, после долгого времени, через 2-3 месяца я выяснил этого парня. Этот парень, этот осужденный, под их диктовкой сказал, что у него нет жены, с которой можно было бы развестись. Представьте, вот так он выступил. Из этого выходит, что я отказываюсь от своей жены. После этого ответа гражданский суд развел нас. Вот такой, не по моей воле, не по воле жены, мы стали жертвой, наша семья стала жертвой бесчеловечного ложного обмана. Это была месть за то, что я отказался критиковать Красный Крест. Но все равно я не жалею, что я выстоял. Очень тяжело мне самому вспоминать вот это.
когда я вспоминаю те места, у меня опять начинает болеть. Болит сильно. Вот поэтому я больше не хочу. Мне просто тяжело, душевно. Ertalab turg'azib, qamoqxonada gimn etishadi deb Ha, etishadi gimni. har kuni. Har kuni 3 maqol aytasiz. 3 maqol? 2 maqol aytasiz. Proverkada 2 proverka bo'ladi, 2 proverkada gim aytasiz. Ertalab soat nechida, kechqurun? Ertalab soat 8 da, kechqurun 5 da bo'ladi. Gim o'zi aslini olganda u qamoqxonada aytiladigan narsa emas bu, aslini olganda. Bu qamoqxonada aytiladigan qo'shiq emas bu. Mana sayz davrida gimni hech qachon aristotlar aytmagan-ku. Bu katta meropриятиялар, съездlarda aytilgan, qandaydir haligi sportivniy bir olimpiadalarda aytiladigan shunaqa ya bir ikkita davlatning nimasi uchrashgan vaqtda aytiladigan qo'shiqlar bu. Har kuni tongda soat 6 da kun tartibi bo'yicha podyum payti O'zbekiston Respublikasining gimni madhiyasi bilan boshlanadi. Tong podyumdan keyin gimn aytiladi. Ikkita gimn, ya'ni O'zbekiston Respublikasining gimni, Qoraqalpog'iston Respublikasining gimni arqamaqqa qo'yiladi har kuni. Uyqusirab odam o'sha sovuqda turish qanchalik yoqmagan paytda davlat gimnini qo'yishlikda ham qandaydir bir siyosiy bir sabablari bo'lsa kerak. Ko'pincha insonlar bu gimnni eshitishlikdan hattoki g'azablanadigan darajaga kelganida, to'g'risi. Chunki bu gimn orqali uyg'onish, o'ta sovuq xonalarda turishlik o'zi yoqmaydi odamga. Shunaqa gimn ostida o'tiradi. Jasliqi o'zi общий zona deyiladi, lekin spetsializirованныйda maxsuslashtirilgan. Shunaqa juda ham strogiy bo'lib ketgan, maxsuslashtirilgan общий deyiladi. U yerda boshqa zonalarga o'xshab sektorlar yo'q, faqat kamera tipida. Kamerani eshigida bunaqa eshik yo'q, rishvetka bordi. Tashqari ko'rinib turadi-yu, lekin mahkumlar bilan bir-biri bilan muloqot qilish minimum cheklanib qo'yilgan. Masalan, o'zi o'sha kameradagi bilan anaqa qiladi. Eng anaqasi 12 ta положение bor. Birinchisi boyagi daklar. Qanaqadir xodim kirib qolsa, o'zi o'sha kameraga kirib qolsa yoki boshqa joyda qo'lini mamdoq qilib turib, assalomu alaykum grajdanin начальник deb boshlaydi. Assalomu alaykum grajdanin начальник, men mahkum shunaqa shu statya bilan O'zbekiston Jinoyat kodeksining shunaqa moddasi bilan shuncha yil ozodlikdan mahrum etilganman. Men o'zimni qilgan jinoyatimdan pushaymonman. Buning uchun O'zbekiston xalqidan va prezidentidan kechirim so'rayman. Ovqatlar yaxshi. Boshliqlarga rahmat. Ovqatlar yaxshi. Kasallar yo'q, ariza shikoyatlari yo'q. O'zbekiston mening vatanim, vatanni sevmoq iymondandir. Men shuning uchun sevaman O'zbekistonni deb aniq qiladi. Endi shundan keyin masalan boshliq kelganda kimdir o'zini shikoyatini aytish kerak. O'shandan keyin o'sha yo'l bekiladi. Ariza shikoyatlar yo'q deb o'zi aytyapti. Har doim ham odil sudlovga taalluqli prezidentimiz u yoki bu hujjatga imzo cheksalar, bu tarixiy hujjat. Nimaga? Har bir davlat o'zini mustaqilligini e'lon qilgandan keyin o'zini oldiga javobgarlikni oladi, mas'uliyatni deb biladi. Fuqarolarning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish. Shu asnoda ham davlat va jamiyatning manfaatlarini himoya qilish. O'zbekiston ham o'zini mustaqilligini e'lon qilgandan keyin mana shu mas'uliyatni zimmaga oldiki, har bir fuqaro, siz bilan biz ham ko'chada yursak, ishlasak, dam olsak, o'qisak, o'zimizni himoyalangan deb his qilishimiz kerak. Uning uchun nima qilish kerak? Положение 2 deydi. Shunday eshik oldidan boshliq o'tib ketayotgan bo'lsa, koridorda eshikka orqa o'girib, manda o'tirib olish kerak. Quloq bilan bunday ko'rmasligi kerak. Nima shunda o'tiradi. Eshikka orqa o'girib. Bu 2 положение, keyin 3-4 положение. 3 положение bu. 2 положение o'sha xonadagilar mahkumlar bir-biriga qarab mana shunda turish kerak. 2 положение deydi, qator bo'lib xodim kirib kelganda 4 положение hozir esimda yo'q, ko'pchilik. 7 положение gimn edi. O'zbekiston gimni, 11 положение Qoraqalpog'iston gimni.
Bu yerda eng og'iri o'sha yo 5 yo 6 bo'lishi kerak. Bu jazolash uchun chiqarilgan 5 положение deganda 5 yo 6 bo'lishi kerak. Yana bitta положение bor. Shkonka turibdi, karavot mana shundoq. Oralida tumbuchka bor, mana shuncha joy. O'sha положениеda hamma mahkumlar o'sha joyga sig'ib ketish kerak. Qarang, ko'z oldingizga 4 ta bo'ladimi, 5 ta bo'ladimi? Shunda o'sha joyga kirib, mana shundoq bir-birini orqasida o'tirish kerak. Oldida tumbuchka turibdi, mana bu tumbuchka o'tiribdi. Agar ani orqadagi karavotdan nariyoqqa chiqib ketgan bo'lsa, o'sha xodim kelardi, orqasidan kelib, mana bu narsa bitta tepada kirgizib yuboradi o'sha hammasini shunday yopishtirib qo'yadi mana bundoq qilib. Bir-biriga mana shunday yopishib qoladi, qurbaqqaga o'xshab. O'shanaqa anaqalari bor. Keyin haligi boyaga jar qiziqdi. Endi sportsmenlarga anaqa emas, qanaqadir mashg'ulot etib endi men ham doim ertalab kechqurun o'zim ko'chada yurganimda probeshka qilib yurardim. Mana shunday yotasiz. Qarang. Oyoq mana shunday turish kerak, mana shunday turish kerak. Qancha turasiz shunaqa. Oyoqda yana chitoz bo'lsa yoki kitobcha bo'lsa mana shunday qilib. Endi men hozir ancha bu paytda oyog'ingiz mundoq tushib ketsa jazolanasiz. Shunaqa положение bor edi. Endi bu положениеlarni Azam Farmonov yaxshi biladi. 11,5 yil bechara o'sha yerda bo'ldi. U yoqlarda shu qanday desam, bir paytlar 2008-17 yillarda shu bir xil kaseta, faqat bitta kasetani qo'yadi. U kaseta qachon qo'yiladi? Ya'ni butun zona bo'yicha kolonkalar qo'yib qo'yiladi. Qachonki qiynoqlar, shafqatsiz qiynoqlar, urushlar bo'lgan paytda o'sha kolonkani baqirtirib qo'yib qo'yadi, shu ovozi chiqmasin, birini ikkinchisiga ovoz chiqmasin deb. Shu muzikalarda bor bo'yicha. Qachonki shunaqangi bir muzikalar qattiq ovozda chiqsa, odamlar ko'pchilik qo'rqib o'tiradi. Shu yana boshlandi. Ya'ni mahkum tilida lomka deyiladi. Ya'ni qiynoq. Qiynoq har bir brigadaga kelib 15 ta 20 ta militsiya xodimi qo'llarida dubinka bilan odamlarni shafqatsizlarcha kaltaklab ketadi. O'shanaqa paytda muzikalar bor ovozda qo'yib qo'yiladi. Yurib xonalarni birma-bir o'zlariga o'sha yoqmaydigan odamlar, ya'ni ularga gap qaytara oladigan, militsiya xodimlariga ochiq oydin huquqini talab qila oladigan odamlarni kaltaklashadi. Ba'zi paytda shunaqa bo'lardiki, shunday holat bo'lgandan keyin muzika eshitish odamga yoqmay ham qolar ekan. Shunaqangi bir qiynoqlarni eslatadi shunday holatlar. Дело в том, что если их было в общее взято, это и политических, и религиозным мотивам, которые были посажены в тюрьмы, так, которые от 10 до 20 лет, даже больше, отсидели. Дело в том, что реабилитировать они не хотят в том смысле, что если будет реабилитация, по закону реабилитации, они должны возместить полный ущерб незаконно осужденному, значит, он незаконно осужденный. И привлечь, конечно, к ответственности тех, кто этим занимался. Это там следователи, это судьи, прокуроры и так далее. Но если взять с точки зрения материального стороны, конечно, это очень большая сумма. Это 20 тысяч бывших осужденных, и вдруг им, значит, которые в среднем 10 лет отсидели, а есть, которые 25 лет сидели. Это очень большая сумма. Это бюджет просто не выдержит. Если будет реабилитация, это уже власть признает свою ошибку. А вот пока нет реабилитации, власть не признает свою ошибку. То есть, насколько мне известно, в которых выпускали их, у всех заставляли писать, значит, письмо, бумагу, заявление о том, что он был виноват, что он больше не будет ничего и так далее. Понимаете? То есть это неправильно. Это неправильно. Они невиновные. Поэтому-то их выпустили. А все-таки там, значит, в колониях их заставляли писать эту бумагу.
те, которые не написали, их очень мало, они до сих пор sидят. Yana asosan o'sha Sherali Jo'rayevni bir kasetasi bo'lardi, bitta kaseta. Qayta butun O'zbekistonda ham dunyoda disklar chiqib, bu butunlay kaseta modadan qolgan bir paytda ham o'sha eski Sovet davridan qolgan kasetani qo'yib qo'yishardi magnitofonga. Shunaqangi bir katta bir kolonkalarga ulab qo'yib, shu qiynoqlarga nisbatan shu qo'shiqlar ishlatilardi. O'sha Sherali Jo'rayevni qo'shig'ini qo'yib kaltaklashlikda ham qandaydir bir siyosat turgan bo'lsa kerak deb bilaman. Men Karimovning hali qora ro'yxatidan mening eshitishimcha endi men ham o'sha yuzlikka, faxrli yuzlikka kiraman. Shuning uchun ham uzoq ushlab turganim men. Agar Karimov qolganda yana hokimiyatda, men chiqishga umid yo'q edi menda mutlaqo. Yana qancha yasasha, shuncha qamoqda qolgan bo'lardim. Menga qamalgan paytlarimda bir nechta marta murojaat qilib ko'rishdi. Shu Muhammad Soliqni va o'sha haligi Juma Namanganiy, Tohir Yo'ldoshlar haqida faqat bir og'iz ular yomon kishi deb aytsang dedi, shu kuni akang ham Komil akamni nazarda tutdi, ukang ham Rashidni nazarda tutdi. Sen ham shu kuni chiqib ketasan dedi. Men aytdim, men u begunoh odamlarga tuhmat qila olmayman. Qanaqa men yomon deb Tohirni tanimasam, Jumani tanimasam, men bu yerga kelib sizlarda hozir mana shu podvalda o'tirib eshitganman bular haqida. Men nima uchun akamni yomon deb aytishim kerak dedim. Mirziyoyevу надо было оценку дать вообще почти там 20-летней работе того же лидера Ислама Каримова. Не благословлять его, а именно говорить то, что было не сделано, или сделано плохо, или сделано неправильно. К сожалению, этого мы ждали, но этого не случилось и пока нет. Вот здесь я разочарован в этом. Потому что вместо того, чтобы это самое, так, что-то сказать правду, почему-то начали большие скульптуры строить. Зачем, спрашивается. Endi to'g'risini aytsam, men agar Karimov ketmasa yo o'lmasa, men o'zimni hech qachon chiqaman deb o'ylamadim. Chunki shu endi baribir ozodlikka chiqqandan keyin odam o'zini kapasi ichida o'tirgan qushdan keyin ozodlikka chiqqandan keyin xuddi shunday faraz qilar ekan inson o'zini o'zi. Haqiqatdan men u yerda 24 yil o'tirish har kunga emas edi. Har kuni kutib yashaganman lekin chiqishni. Har kuni. Chunki men jinoyatchi bo'lmaganim uchun har kuni kutib yashaganman. 24 yil har kuni. Bugun ketaman, bugun chiqaman, erta chiqaman deb turib, xuddi shunday bo'lib yashaganman. А мне рассказали, между прочим, что Карим сказал, на этот раз, на второй раз, пощады я ему не дам, оказывается. Вот так. Он сказал, что пощады он мне не даст, оказывается. Как будто он первое время давал пощаду. Они мне не сказали, что он умер. Скрывали. Но я начал подозревать, когда мне достали. Какой? Вы встречались с Шавкат Миромановичем? Вот менты спрашивают, а вот какой он? А вот как он? Чего? Я потом, когда на меня этот вал пошел, потом, наверное, уже... Да. Я не премьер-министр. Я перестановки в этой сфере правительства не буду делать. Новую экономическую политику не буду делать. Моя задача до получки дотянуть. Вот и все. Почитание заслуг Ислама Каримова служит повышению духовности нашего народа, молодежи. Сегодня президент Шавкат Мирзиёев возложил венок к подножию памятника первому президенту Узбекистана Исламу Каримову и отдал дань уважения его светлой памяти.
qo'rqoq odamga amal ham berib bo'lmaydi. Dunyo ham berib bo'lmaydi, pul. Qurol ham berib bo'lmaydi. Chunki bular o'shandan ajrab qolishdan yoki o'zini o'ldirib qo'yishdan qo'rqatdi, shundaqa qilaveradi. O'shaning uchun bu qo'rqoq odamga hech narsa berib bo'lmaydi bunga. Bir marta shu pushaymonman deb yozib bersangiz, balki anaqangizni yengillatishib berishar ekan, srokisida. Men aytdim, yaxshi dedim, lekin men jinoyatchi emasman, nima uchun kechirim pushaymonman deb yozib berishim kerak? Siz menga tushuntiring, nima uchun pushaymon bo'lishim kerak men? Jinoyat qilmagan bo'lsa, yozib beravering dedim. Keyin men ham yarta qog'ozni oldimda, olib kelib yozib beraman deb yozdim. Shunda chapkasini shoshmang, nimani yozyapsiz? Sherobod aka, men pushaymonman haqiqatdan ham dedi. Lekin mana shunaqa sizga o'xshagan iflos odamlar bilan bitta havodan nafas olayotganimdan pushaymonman deb yozib, o'qidi, yirtib tashladi. Миллионы не совсем верят пока этой сегодняшней, ну, будем говорить, политике так. Не совсем верят. Ну, видите ли, все молчат. Почему молчат? Страх. Вот тот страх, который смог нагнать Ислам Каримов, пока существует тот страх. İçine pinahan Özbegim Senga tengdosh Pomiru Oqsochdan shon O'zbegim So'yilasin Afrosiyab So'yilasin urhun hatim Köhne tarih şadasida Bitti mercan Özbegi El biruni الفرانات أولادنا أسلين belki uzunluq belki tarxanan O'zbegim Qaysaru Rum nayzasidim Bag'rida dog' uzrida Chingizu Batutliga ko'ksi qalqon O'zbegi Tüzdü Mirza Ulug'bek Körag'anim Jadvalim Osman taqiga ilk qo'yding arvoh O'zbegi
nesiga aksada irdi cihan şeriyat mülki de buldu Şahu Sultan Özbegim Mirza Babur sen fıganin alem üzere saldı o Şah meşrep kanı sende Urdi tuğyan Özbegi Artta kaldı kühne tarih Artta kaldı dersten Gitti vahmin bitti zahmin Taptın derman Özbegi Buldu asmanın çırağın Talih hürşidi bilen Buldu asri firaşamın Küle afşan Özbegim Menge Pushkin bir cihanu Menge bayrın bir cihan Lekin avaydi babamların Köksü asman Özbegi Hayga borsan boşta tutbin Az yürersen gerideyim Alem üzere namı ketken ha Küstahı kan Özbegi Kayga varsan boşta tutbin Az yürersen girdeyim Alem üzere namı ketken Özbegim can Özbegi Bu kasidem senge halkım Akstü tüs hürmeti Erkin oğlun men kabul et Özbegim can Özbegim köp yaşa Amir Temurdoda, qachon bizdan koronavirus ketadi? Siz ayting, siz ko'p narsalarni bilasiz.
Mana ayting menga shuni. Mamala ham so'rayapti. Juda siqildik. Qachon koronavirus ketadi? Qachon ketadi? Mana ikkitasini ko'rdim. Bo'ldi, boshqa hech kim yo'q boshqa ko'chada. Qachon koronavirus ketadi? Majidova Kamola Abdurashid qizi, Hamidov Umidjon Alisher o'g'li, Rozikov Almasbek Nurmatovich, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-54-moddasining 1-qismida ko'rsatilgan huquqbuzarliklarni sodir etganlikda aybli deb topilsin va unga Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Javobgarlik to'g'risida kodeksning 54-moddasining 1-qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravari miqdorida, ya'ni 1 115 000 so'm jarima jazosi tayinlansin.